Özbegem aviakassasıdan siz üçün maksus yengilik. Endelikte siz Özbegem aviakassasıdan Özbekistan'dan Rusya'ya ve Rusya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çıpta satıp olishingiz mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yo'lagida joylashgan. Başka kerakli ma'lumotlarni ise komentariyadagi manzil orqali olishingiz mümkün. Özbegem aviakassası yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Rossiyalik yaqin sharq bo'yicha mutaxassis va siyosiy muxbir Andrey Ruddenkoni RT kanaliga bergan intervyusida aytishicha, G'azo sektoridagi Isroil armiyasini qo'li bilan, xususan Isroilni qo'li bilan yuzaga keltirilgan ayanchli vaziyat Isroilliklar uchun 1938-yilni 9-10 noyabr kunlarini qaytarib berishi va bu Isroil davlatini tarixidagi eng oxirgi kun bo'lishi mumkin. Xo'sh, Andrey Ruddenko qanday faktorlarga asoslanib bu turdagi qonli izohni berdi? Diqqat bilan eshiting. Isroil G'azoni ichkarisiga kirib, xuddi 1938-yilning 9-noyabridan 10-noyabriga o'tar kechasi Gitlerchilar Germaniyasi armiyasi yahudiylar bilan nima qilgan bo'lsa, shu ssenariyni G'azodagi musulmonlar uchun qo'llaymiz deb o'ylasa, Tel Aviv juda qattiq adashadi va bu Isroilni yerdagi so'nggi kuni bo'lib qoladi. Boyisa Andrey Ruddenkoni o'z manbalariga tayanib bildirishiga ko'ra, ayni paytda Isroilga qarshi Hamasdan tashqari Hizbulloh, musulmon birodarlar, Al-Jihod, Islom qarshiligi kabi yirik guruhlardan tashqari Eron, Turkiya, Suriya, Iordaniya, Misr va Livandan tashqari Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari, Qatar, Yaman va shu kabi bir qancha davlatlar yopirilib kirishga maxfiy da tayyorgarlik ko'rmoqda va Andrey Ruddenkoga ko'ra yuqoridan nomlari eslatilgan davlatlarning hech birini armiyasi safidagi askar uchun o'lim qo'rqinchli emas, aksincha ular uchun bu yo'lda o'lim faxr iftixor, shuningdek qahramonlik sanaladi va Isroil G'azoga kirib o'z boshiga tushgan kunlarni musulmonlarda takrorlamoqchi bo'lsa, unda islom olamiga aloqador barcha davlat, Qo'shma Shtatlar boshliq g'arbga qaramay to'g'ri Isroil ustiga yurish boshlaydi va Isroil kerak bo'lsa homiylari bilan birga tugatiladi. Andrey Ruddenkoga ko'ra, u hali bu safga yadro quroliga start berish uchun vaziyat poylab turgan Pokistonni kiritgani yo'q. Ruddenkoni tahliliga ko'ra, Tel Aviv G'azo sektori atrofidagi musulmon davlatlar sabrini sinamay, o'zini qonli qirg'iniga nuqta qo'ygani ma'qul. Aks holda bu nuqta uni o'ziga qo'yilishi turgan gap. Eslatib o'tamiz, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Sharqiy o'rta Yer dengizi mamlakatlar hududiy direktori doktor Ahmad Armand Harini RT Arabic kanaliga bergan intervyusida xavotir bilan bayon etishiga ko'ra, bugungi kunda aniq sanalarda 21 oktyabr kungi statistika bo'yicha G'azo sektorining ichida Isroil yog'dirgan raketalar natijasida vayron bo'lgan binolar ostida 1200 nafardan ortiq kishini murdasi yotibdi va ular bois endi nafaqat G'azo sektori, balki butun yaqin sharq insoniyat uchun noma'lum turdagi viruslar o'chog'iga aylanish xavfi ostida turibdi. Doktor Ahmad Armand Harini ogohlantirishiga ko'ra, Isroil G'azoga raketalar orqali zarba berish o'rniga hozir xarobalar ostidan bir necha kunlik murdalarni olishga ko'maklashgani ma'qul. Yoki Isroil G'azodagi qutqaruvchilarga murdalarni imkon qadar tezroq olish uchun imkoniyat yaratib bermog'i darkor. Buning uchun esa u o'q otishni to'xtatish kerak. Afsuski, doktor Ahmad Al-Mandhariga ko'ra, Isroil G'azo sektori orqali butun yaqin sharqni jiddiy xavf ostiga qo'ymoqda. Qaytgancha Isroil haqiqatdan ham ortga qaytmoqchi emas. Sababi Wall Street Journal agentligining 21 oktyabr kungi axborotiga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari, Qatar, Isroil va Hamas vakillari asirlarni ozod qilish bo'yicha muzokara o'tkazgan va mazkur muzokara Isroilni aybi bilan barbod bo'lgan. Endi birinchi marta Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterreshni Isroilga qarshi chiqqani bilan bog'liq xabarga e'tibor qaratamiz. Bloomberg agentligini bildirishiga ko'ra, 21 oktyabr kuni Antonio Guterresh o'zining rasmiy bayonotida G'azoni ichidagi noinsoniy harakatlarni to'xtatish kerak va G'azo aholisiga tunda zarba berishga Isroil chek qo'yishi shart va zarur degan. Guterreshga ko'ra, Isroil bir necha yillardan buyon Birlashgan Millatlar Tashkiloti va boshqa xalqaro
tashkilotlarini qarshiligiga qaramay, odamlarni qirg'in qilishda davom etmoqda. Va bu safargi qarshiliklarga ham Isroil xuddi avvalgiday javob bersa, ya'ni qonxo'rlikni davom ettirsa, unda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Isroilga qarshi o'zgacha choralar ko'rishga majbur bo'ladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.